Assalamu aleyküm. Kamil Xorazmiy. Asli Kamiljonaga jumani yazib. Xuddi shu taxallus bilan ijod qiladilar. Ogohinoma, feruznoma kabi bir qancha asarlari bor. Eng muhimi tarixga, san'atga, adabiyotga, she'riyatga mehri ustuvor bo'lgani bois tarjimon sifatida, publitsist sifatida, tarixchi olim sifatida, shogird sifatida o'z o'rniga ega. Otajon Xudoshukurov bilan bog'liq va ularning ustozi Komiljon Otaniyozov bilan bog'liq bo'lgan bir qancha manzumalari yozgan asarlari bor. Shulardan biri 4 respublika xalq artisti Otajon Xudoshukurov, Sohir ovoz sohibi. Ularning ijodi bilan bog'liq bo'lgan bir she'rni, she'riy bir dostonni desam ham bo'lar. E'tiboringizga havola qilamiz. Mana diqqat bilan eshiting. Kamil Xorazmiy, bol ovoz. O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston va Tatariston xalq artisti. Betakror hofiz Otajon Xudoshukurovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Amudaryo suvi go'yo suyuq bol. Jannat suvlarini oqizgan misol. Xudoga shukrki, buyuk Otajon ruhi to'lqinlardan rang olmish chunon. Kuylasa ovozi jaranglab chiqar. G'amu anduh tog'in bir zumda yiqar. Ko'p rohat toparsan, bo'lursan behush, ko'rgan kabi go'yo ajab tovur tush. Farishta kuylolmas bu yangli qattiq, ovozda g'ubor yo'q, oynaday tiniq. Ha desalar tebranlar tog'larning toshi, yurakdan nur sochur mehr quyoshi. Pastga tushar emish hatto burgutlar, bulbullar tin olib mavjini kutar. Hofiz shafqat qilar quloqlarga bot, ovozim jilovlab turadi hayhot. Qo'y borsa yirtilar quloq pardasi, yulduzlarga yetar hofiz nafasi. Eshitgin keladi eshitgan sayin, goh avj pardadada gohida mayin. Muhabbat tilida kuylaydi hofiz, barcha nag'machilar cho'ksa arzir tiz. Qoyil qolgan edi ulug' Komiljon, ishora qilarkan daryoga tomon. Daryoning ortida mard bir yigit bor, ovozi mavjlari so'zi betakror. O'rnimni egallar magaram bir kun, bebaho javohir Xorazm uchun. Komiljon qilganda ajib ishorat, voqelikka ko'chdi do'stlar bashorat. Hayratga chulg'adi sharq olamini, artistman degani oldi damini. Qadimiy qo'shiqlar qayta jonlandi, sayqal topdi yana bir jilovlandi. Bolda shifo bordir tuganmas hatto, Xudo shukronalik etmishdir ato. Kuz tegdi chamasi, jismi tez so'ldi, yigit yoshida u ko'p bemor bo'ldi. 50ga kirgan choq ketdi dunyodan, so'nggi mavjlarini olib daryodan. Daryo ham muzladi, chidolmay oxir, ne ham qilar edik, shu ekan taqdir. Yulduzlarga ko'chdi sohil bulbuli, ertakka aylandi yigitning guli. Sizni hech unutmas elim Otajon, talvoz urar ekan tanda toki jon. Suhbatlar yodimda, so'zlar yodimda, muxlislar uchraydi har bir odimda. Ajib tilsimotsiz kelajak uchun yosh hofizlar olur ovozdan uchqun.
yetti iklimsizni keşfetar qayta. Sasingiz tog'larga tegiblar qaytar. O'zbekning faxrisiz davruglar go'zal. Simoga mushtoqdir qop qora ko'zlar. Ohanglar dunyosi sizda namoyon, ba'zilari hatto turganmish pinhon. Uchinchi daryo bu demishlar ramzi, sizga salom yo'llar Komil Xorazmiy. Va nihoyat mana uyga yetib keldik. Komiljoniga Jumal Yozibning yana ustoz Komiljon otani Yozibga bag'ishida bo'lgan va Xorazmning boshqa manzur, mashhur va maqbul bo'lgan allomalarga xos bo'lgan manzumalari bor. Ular bilan keyingi yil tanishasiz. Keyingisi Komiljon otani Yozib bilan bog'liq bo'lgan she'riy dostondir. E'tiborlaringizga rahmat, sog' bo'linglar.